Bana ne Filistin'den? Bana ne Suriye'den? Bana ne oradan buradan ya? Niye bizim ülkemiz her şekilde bunlara el atıyor? Başka ülkelerin gözü yok mu? Kulağı yok mu? Biz Aman bugun keting menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni. Ko'zlarim ko'rdi bugun yo'g'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki va'dalar berayotgan lablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat.